Assalomu alaykum barchaga. Xush kelibsizlar kanalga. Men bu videoda ikkita mavzu haqida gapirmoqchiman, chunki shu mavzular haqida savollar so'rashdi. Juda ham ko'p so'rashadi. Birinchidan bu Janubiy Koreyaga viza olish D8 vizasi xususan, ya'ni D8 vizasini bilmaganlar uchun bu o'sha Janubiy Koreyada investor vizasi, ishchi va investor vizasi hisoblanadi. Buni o'sha firma ochish orqali olish mumkin. Demak, mana shu mavzuda gapiramiz. Ikkinchidan gapirmoqchi bo'lganim, sarmoya kiritish orqali, ya'ni investitsiya orqali fuqarolik olish haqida bo'ladi. Demak, videoning birinchi qismini boshlaymiz. Shunaqa savol so'rashadi ko'pchilik. Ya'ni menga o'sha D8 vizasi kerak. Siz buni olib bera olasizmi degan savol berishadi. Bunga qisqa javob ha, olib berishga anaqamiz servisimiz bor, lekin bizni qiladigan ishimiz faqat viza emas. Ya'ni mana shu joyiga kelganda odamlar biroz chalkashtirib yuboradi. Ya'ni siz faqat bizga viza kerak, biz firma ochishni istamaymiz. Ya'ni o'zingizni firmangizdan ochib, o'sha kompaniyani, o'sha sarmoyasini kirgizib, bizga viza qilib berasizmi degan savollar ham keladi-da. Yo'q, men buni aniqlashtirmoqchiman. Demak, biz bunaqa ish bilan shug'ullanmaymiz. Viza o'zi birinchidan nafaqat Janubiy Koreyada, hamma yoqda o'sha bir firma ochishdi, bir natijasi desak ham bo'ladi. Ya'ni investor vizasi demoqchiman. Boshqa viza kategoriyalari emas, aynan investor vizasi o'sha firma ochishingizni natijasi. U bilan birga keladigan bir qanaqadir imkoniyat bu. Shuni to'g'ri tushunib olish kerak. Demak, biz nima qilamiz? Bizning servisimiz sizga sizni nomingizda Janubiy Koreyada firma ochamiz. Tijorat firmasi, konsalting firma va hokazo o'zingiz xohlagan yo'nalishda. Endi mana shu firmaning nomida keyingi qadam Janubiy Koreyada o'sha sarmoya kiritish uchun hisob raqam ochamiz. Siz u yoqqa borishingiz kerak emas. Ya'ni inglizchasiga aytganda power of attorney deyiladi, o'zbekchasiga доверенность, ruschasiga доверенность, o'zbekchasiga ishonchnoma bo'lsa kerak, adashmasam. Demak, mana shu hujjat bilan u yoqda biz sizni firmangizni nomiga, ya'ni Janubiy Koreyadagi firmaning nomiga investitsiya uchun hisob raqam ochiladi. Mana shu hisob raqamga D8 vizasini olishingiz uchun siz, demak, ya'ni Janubiy Koreyadagi firma D8 vizasini sponsorovat qilishi uchun o'sha hisob raqamga 100 ming dollar atrofida investitsiya kiritishingiz kerak bo'ladi. Atrofida degani endi masalan 99 ming bo'lishi mumkin o'sha hozirgi kurs bilan. Demak, u yoqda Janubiy Koreyani anaqasida talab qilinadi, ya'ni won o'sha valyutasida 100 ming AQSh dollari ekvivalentida o'tkazish kerak. Endi masala mana shu yoqda kelganda qiyinlashadi, chunki sizda pul bo'lishi bu bir anaqa, ikkinchidan u pulni o'tkazish bu anaqa nima deydi qiyin bo'ladi, chunki biz oldin masalan shunaqa duch kelganmiz, O'zbekistondagi klientlar O'zbekistondan turib katta summani biron bir boshqa davlatda firma ochib, ustav kapital sifatida yoki sarmoya sifatida o'tkazishiga ruxsat berilmagan. Banklar ruxsat bermagan, davlat ruxsat bermagan. Mabodo agar siz shu narsani qilaman, qo'limdan keladi desangiz, marhamat, harakat qilib ko'rishingiz mumkin, lekin o'ylaymanki, bu narsa hozirchalik imkonsiz. O'zbekistonda mana borib, Markaziy bankdan yoki biron bir bankdan o'z shaxsiy hisob raqamingizdan yoki firmangizning hisob raqamidan sarmoya yoki ustav kapital sifatida boshqa davlatdagi firmangizga pul o'tkazish, tranzaksiya qilish qiyin, imkonsiz. Shu paytgacha bizni biron bir klientimiz buni uddasidan chiqmagan. Qanaqa qilib uddasidan chiqilgan? Ularni chet elda boshqa firmalar bo'lgan. Misol uchun Dubayda yoki Singapurda yoki Gonkongda, Amerikada va hokazo. O'sha davlatlardagi firmasini hisob raqamidan Janubiy Koreyadagi firmani hisob raqamiga o'tkazib yuborishgan. Mana mana shunaqa, agar shunaqa holat sizda bo'lsa bo'ladi. Siz boshqa bir kompaniyaga aytolmaysiz, mani nomimga Janubiy Koreyaga pul o'tkazib yubor yoki Janubiy Koreyada nalichni to'lab ber 100 ming deb. Bu narsalar qabul qilinmaydi u yoqda. Bu protsesda o'tmaydi bunaqa narsalar. Demak, oddiy shu talab mana shu o'zingizni shaxsiy hisob raqamingizdan kelib tushish kerak. O'zbekistondanmi yoki qaysi davlatdan bo'lishidan qat'iy nazar, shaxsiy hisob raqam yoki boshqa bir firmangizni nomidan kelib tushish kerak. Mana shu talabni qondirish kerak. Demak, uni qondirgandan keyin 3
qadam o'sha D8 vizasini olishga harakat qilish bo'ladi. Bu yoqda deyarli hech qanaqa dokument talab qilinmaydi. Endi talab qilinadigan dokumentlar O'zbekistondan doimiy yashash, agar O'zbekistonlik bo'lsangiz, doimiy yashash, o'sha adresidan tasdiqlovchi hujjat, ikkinchidan pasportingizda apostil qilingani, umuman hamma hujjatlar ingliz tilida apostil qilinishi kerak yoki koreys tilida apostil qilinishi kerak. Shaxsni tasdiqlovchi hujjat bu o'sha pasport, yashash joyini tasdiqlovchi hujjat va anaqa imzoni tasdiqlaydigan hujjat. Mana shu 3 ta asosiy hujjat apostil qilinib, Koreyaga jo'natiladi. Biz u yerda partnyorimiz hammasini qiladi, viza protseslarini va hokazo. Demak, qisqa qilib aytganda mana shunaqa holat. Endi bu yerda so'rashadi, masalan, siz o'sha 100 ming dollarni o'zingizni firmangizni nomidan qo'yib, keyin chiqarib olib, bizga faqat vizadan yordam berib olasizmi deganda, bu savolga ham yo'q, bu narsani imkonsiz. Buni yana tushuntiraman. Buni tushunish uchun o'zi bitta bir anaqani tushunib olish kerak holatni. Ya'ni firmaning hisobiga o'tkazilgan pul bu firmaning mulki hisoblanadi. Nafaqat Janubiy Koreyada, butun dunyoda shunaqa, O'zbekistonda ham shunaqa. Firman nomiga masalan 1000 dollar yoki 1 million dollar qo'ydingizmi, u pul firmaning mulki hisoblanadi. Firma sizniki bo'lishi mumkin, lekin firma yuridik shaxs, alohida, sizdan alohida. Undan xolagancha uni cho'ntagiga qo'lingizni tiqib, pulni sug'urib ola olmaysiz, chiqarib ola olmaysiz. Bu qonunga qarshi narsa. Siz faqat firmadan oylik olishingiz mumkin yoki dividend olishingiz mumkin yoki bir qarz olishingiz mumkin va hokazo. Lekin to'g'ridan-to'g'ri xolagancha oldi kirdi qanaqa qilib firmani pullarini ishlatib yurish bu iqtisodiy anaqa javobgarlikka olib keladi. Qonunni buzishga olib keladi. Janubiy Koreyada ham xuddi shunaqa holat. Demak, u yoqda siz 100 ming dollar qo'ydingizmi? Bu 100 ming dollar firmani mulki. Uni qaytarib chiqarib olaman deb umid qilmang. Faqat u firmani xarajatlari uchun ishlatilishi mumkin. Ya'ni oylik to'lashingiz mumkin yoki bir tovar sotib olish mumkin, ofis olish mumkin yoki ishchilarni yollash mumkin va hokazo va hokazo. Mana shunaqa holat. Endi albatta buni masalan chiqarib olish anaqasi bor qonun doirasida. O'sha hali aytganda dividend yoki oyliklar yoki va hokazo har xil yo'llar bilan, lekin bu birdaniga bo'lmaydi. 100 ming dollarni birdaniga olsangiz, u yoqda uzib ko'rinib qoladi. Va umuman asosiy maqsad pulni chiqarib olishmi? Demak, bu narsa anaqa maslahat berilmaydi. Chunki shuncha rivojlangan davlatlarda banklar ham bu narsani ko'rib, bular ancha bilib qolgan. Ya'ni sizni asosiy maqsadingiz tranzaksiyalaringizdan ko'rinib qoladi. To'xta deydi, bu odam bizni aldabdi, ya'ni sistemani aldashga urinyapti. Firma ochib faqat viza uchun ishlatmoqchi ekan deb ko'radi ular tranzaksiyalarni hammasi. Bank birinchidan muzlatib qo'yadi. Keyin uje asosiy muammolar boshlanadi. Nima chiqarib olyapsan? Nima qanaqa hujjatlar? Davay, hammasini ko'rsat deydi. Agar chiqarib olish bo'ladigan bo'lsa, bu avtomatik ravishda sizni vizangizga ta'sir qiladi. Umuman u yoqdagi statusga ta'sir qiladi. O'zingiz qora ro'yxatga kirasiz, viza atmen bo'ladi, ya'ni bekor, ya'ni keyin kompaniya qora ro'yxatga kiradi. Umuman sizni statusingiz buziladi u yoqda, qisqa qilib aytganda. Demak, o'ylaymanki mana shu narsani tushundinglar. Demak, biron bir davlatda firma ochsangiz, u davlatga pul tikib va o'sha davlatga ish viza olaman va keyinchalik pulni qaytarib chiqarib olaman deb umid qilsangiz, u unaqa narsani demak biz maslahat bermaymiz. Bu qonunni buzish va keyinchalik sizni o'sha yomon anaqaga olib keladi natijaga holatingizda. Tez gapiraman chunki video uzayib ketishini istamayman. Keyingi mavzu bu o'sha sarmoya kiritish orqali fuqarolik olish. Endi bu yoqda asosiy qiziq savollardan bittasi shunaqaki kechirasizlar. Ya'ni biz deydi, masalan, o'sha sarmoya orqali, investitsiya orqali fuqarolik beradigan joyda ko'chmas mulk sotib olsak yoki u yoqda o'sha hadiya programmasiga qatnashsak, o'sha ikkinchi fuqarolik yoki umuman o'sha davlat fuqaroligini olish qanaqangi anaqa vероятность deydi, ya'ni o'sha ola olamizmi o'zi yoki qancha vaqtda bu beradimi bermaydimi degan yo savol ostidami bu degan savollar keladida. Bir narsani tushunish kerak do'stlar, sarmoya orqali, investitsiya orqali olinadigan fuqarolik bu davlat programmasi. Bu yoqda savol ostida degan narsa yo'q. Ya'ni siz misol uchun aytaman, illustratsiya uchun St. Kitts and Nevis programmasini doimo aytaman. Bu o'sha Karib orollaridagi eng eski programma, birinchi programma, pioner
programma desem bo'ladi, 30 yil bo'lib ketgan ochilganiga. Bu formal davlat tomonidan chiqarilgan programma. Unda nima qilin, qanaqa qilib qatnashiladi? Unda har xil kategoriya bor. Birinchi kategoriyasi hadya. Hozirgi vaqtda mana pandemiya vaqtida narxlar tushgan. Demak, bir kishiga oladigan bo'lsa, bir kishi oilasiz o'zi olmoqchi bo'lsa, taxminan 120 ming dollar talab qilinadi. O'sha davlatga, Saint Kitts and Nevisga, Karib orollarida. Demak, ularga hadya berish. Hadya, demak, pulni berasiz, bu pul ketdi. Undan keyin o'sha yuridik xizmatlarni anaqasi bor, xarajatlari va uchinchidan asosiyisi bu background check deyiladi, due diligence, ya'ni sizni o'tmishingizni o'rganish. Bu ham arzonmas. Ya'ni masalan, yuridik xizmat bilan o'sha background check, due diligence lar narxi ikkalasi birgalikda bir 20 mingga borib qoladi. Demak, 140-150 ming dollarga aylanyapti umumiy paket bir kishi uchun. Keyin masalan oilaviy odamlar uchun ham bor. Masalan, juda ham katta farq qilmaydi. Odatda masalan 150 ming umumiy paket bir kishiga bo'ladigan bo'lsa, 250 yoki 200 ming 4 kishilik oila bo'ladi masalan. Demak, masalan, o'sha oila kichikroq bo'lsa, tabiiyki, summa ham shunaqa kichikroq bo'ladi. Endi hadiyadan tashqari yana boshqa kategoriyalari investitsiya kategoriyasi bor. Ya'ni masalan, o'sha davlatda shakar qamish plantatsiyalariga investitsiya qilish. Bu ham 200 mingdan boshlanadi taxminan. Buni ham o'sha sizni o'tmishingizni o'rganish, yuridik xizmatlar va hokazo qo'shimcha administrativ anaqalari bor, xarajatlari. Undan keyin masalan bu farqi endi hadiyadan investitsiya qilganingizdan keyin uni dividendini olib turasiz yillik. Lekin albatta bu yerda pul ishlayman degan ideya bo'lmasligi kerak, chunki buni asosiy maqsadi sizga o'sha davlatning fuqaroligini berish. Bunaqada boyib ketaman degan narsalar bu уже umuman o'ylanmaslik kerak, chunki bunaqa joylardan dividendlar 1% emas yillik, undan ham juda kam, mizr. Juda kam miqdorda olinadi bu nomiga, ya'ni shunaqa formal desa ham bo'ladi. Demak, bu investitsiyani kamida 7 yil ushlab turishingiz kerak. Va yana bitta kategoriyasi ko'chmas mulk kategoriyasi. Buni ham so'rashadi, men ko'chmas mulk olsam, vероятность qanaqa olishi? Yo'q, hali aytganimdek, vероятность 100 ga 100, do'stlar. O'sha davlat ko'rsatgan territoriyadan siz ko'chmas mulk olishingiz kerak. Borib, Saint Kitts and Nevisdan xohlagan joydan villa sotib olsangiz, u villa, u territoriya bu programmani ichida bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun mana shu maqsadim shu o'zi. Masalan, davlat to'g'ridan-to'g'ri klientlar bilan ishlamaydi. Davlat faqatgina yuridik firmalar orqali kelgan klientlar bilan ishlaydi. O'zlaringiz ham tekshirib ko'rishingiz mumkin. Davlat to'g'ridan-to'g'ri qabul qilmaydi arizalarni. Davlat o'zi belgilagan yuridik firmalari bor, listi bor u yerda. O'sha firmalarni bir nechtasi bilan biz to'g'ridan-to'g'ri ishlaymiz. Ya'ni bizda to'g'ridan-to'g'ri litsenziya yo'q, chunki o'sha yuridik firmalar o'sha mamlakatning ichida, ya'ni Saint Kitts and Nevisda, lekin ularni o'sha har xil boshqa davlatlardagi firmalar bilan o'sha kontraktlari bor. Demak, biz mana shu tomondan yordam beramiz. Har xil o'sha, demak, yuridik firma bilan kommunikatsiya va davlat bilan kommunikatsiya, hujjatlarni tayyorlash va hokazo. Demak, yana mavzuga qaytamiz. O'sha, demak, investitsiyani 7 yil ushlab turishingiz kerak bo'ladi va ko'chmas mulk ham xuddi shunaqa. Ko'chmas mulkni davlat belgilagan joydan sotib olib, uni 7 yil ushlab turish kerak. Ko'chmas mulkning miqdori kamida 200 ming dollardan boshlanadi. Bu ko'chmas mulk asosan o'sha turistik resortlarda bo'ladi. Demak, u yerdan ham dividend olib turasiz, o'sha juda kam miqdorda, chunki shunaqa endi programmaning asosiy maqsadi sizni boyitib yuborish emas, sizga fuqarolik berish. Dividend shunchaki bir formalist desa ham bo'ladi. Mana shu 7 yildan keyin uni sotib, o'sha 200 mingingizni qaytarib olishingiz mumkin, agar 200 mingga sotib olsangiz qaytarib. Demak, o'zingizga bog'liq qaysi kategoriyani tanlash, o'sha masalan qaysi biri to'g'ri kelsa, hadiya ko'plarga to'g'ri keladi, chunki boshini og'ritgisi kelmaydi, davlatga bog'liqligini anaqasini xolamaydi. Demak, xohlagan kategoriyani tanlaysiz. Pasport olish muddati o'rtacha 3 oydan 6 oygacha davom etadi. Endi asosiy to'xtaladigan joy, men gapirmoqchi bo'lgan joyim o'sha pasportni 100% olishlik anaqasi. Bu foiz odatda siz pulni berishingizdan oldin ma'lum bo'ladi. Bu qaysi anaqada qadamda, ya'ni birinchi qadamda, nulevoy qadamda ma'lum bo'ladi.
Bu işe due diligence, sizi ötmüşüzde tekşiriş prosesidir. Yani bunu harcadı, tahminen uşa etkenimde 8 milyon 10 milyon geçe oluyordu da fukaralıgizge karab, kaysi devlette yaşayanlıgizge karab. Mesela bir neşte devletle de yaşayan bu siz, tabii ki narkı biraz yine kımmat buladı. Bu yam devlet formal narkı, devlet gibi bir şey tolanadı yuridik firma orkali. Demek bunu tolaganızdan ki bu kaytar verilmediğin summa. Bunu tolaganızdan ki devlet sizi cüdeyem yakışılıp örgen adı. Şuna kadar mesela o şey devlette şahsen o şey programman direktörlerini, subatlarını görüşürüz mümkün. Demek ula aytadı ki halesek biz şuna kalamız ki o şey sizi 20-30 yıl oldu maktabda okuyan sınıftaşlarıyız bilen mesela bağlanamız. Biz emez dedi. O şey memlekette odamımız var. Odam topağımız. O şey bildirmezden siz hakkınızda karakteristik oladı. Digen cöyler yan var. Bu digene uleyem cinnemez. Uleyem hala gen tuğru ki gen odamını olur muydu? Yani hamage malum. Mesela bütün dünyada herkıl insan var. Psikopatla var. Yani kopal bu siyemeyi çıkıyor ya mesela her kıl adamla var, cinayetçiler var, aldatçılar ve hakeza ve hakeza. Bütün dünyada kıdırıda bugün adamla var. Buna kala ula gikeremez. Umumi ayetken de, ama korkutmak için aslında, umumi ayetken de ulayan şu toza yürüyen, kanunu buzmayan, kıdırıda bulmayan, hiç kanaka muamma okumayan, yani bir kanakadır kanun buzarlıkla moil böyle şey. Mesela kanun buzmayan, lakin bir kanakadır bu kopolcha aytganda psixopat xarakterli odamlarni qabul qilmaydi. Ular birinchidan o'sha do'stlar atrofida tekshiradi, ikkinchidan masalan rasmiy doiralarda tekshiradi, uchinchidan o'sha qilib yurgan faoliyatingizni tekshiradi, biznesingizni, ishingizni va hokazo. Va albatta to'rtinchidan o'sha xalqaro databazalarni tekshiradi. Finansiy buzmaganmisiz yoki masalan siyosiy bir qanaqadir muammolarga duch kelmaganmisiz. Mana shu narsalarning hammasi o'sha nulevoy qadamda ma'lum bo'ladi. Demek malum bakıyandan ki ula aytadı biz sizi arizizde olamız ya olmayınız. Olamız digende de anundan ki tuğluk masalan proses boşunladı uyuyordu şu hücretle verildi. Demek ki halge tanlagen kategoriyiz bu içe siz o şey yok sarmaya kılıç kere yok investisyon kere çizgere vah o kazı. Demek ondan ki hemen arası bakıyandan ki tahminen 3 ay ya 6 ay içinde bu arası pasport sizge kaysi dünyanın kaysi burçaydı bu siz o şehirge yetkazıladı bana kaçtı kuryer orkali. Bu albatta o şey mahsus kuryer demek o adli poçtamaz. Demek ayet mahçuma yok borç istesem şartamaz kari borolarge. Endi keyingi yana gapir mahçu bakıyanım. Bu pasportta küçü o şey kubaytken ben videolarda demek bütün rivojlangan davlatlarni aksariyatini o'z ichiga oladi. Amerika, Kanada dan tashqari. Amerika va Kanadaga vizasiz kirish bu juda kamchilik davlatlarga berilgan bunaqa huquq. Demak, Amerika va Kanadadan tashqari o'sha Karib orollarini investitsiya orqali olingan pasportini anaqasi bilan kuchi bilan siz demak dunyoni boshqa joylarga vizasiz kira olasiz. Angliyaga masalan 6 oy. Karib orollarining hammasi shunaqa 6 oy vizasiz kirib yashashingiz mumkin. Ya'ni u yerda ishlayman boshqa narsa emas, shunchaki vizasiz kirish huquqi bu. Ish huquqi emas va hokazo. Yashash, dam olish huquqi. Yevropa zonasida hammasi bor, Schengen zonasida hammasi bor davlatlarni. Yaponiya deysizmi, Koreya yoki Gonkong hammasiga. Ya'ni yana bitta davlat o'sha demak Xitoyga ham viza talab qilinadi, lekin Karib orollarining bittasida Xitoyga viza talab qilinmaydi. Mana shuni tekshirish kerak. Hozir esimda, demak keyin tekshirib aytvoraman. Mana shunaqa do'stlar. Umumiy olganda holat shu. Masalan, bu asosan biznesmenlarga va asosan masalan o'sha o'ziga to'q insonlarga ochiq shaxsiga aytganda yaxshi bir imkoniyat. Agar o'ziga to'q bo'lmagan bir pulni masalan birovdan olib keyin qaytarib beraman degan narsalarni plan qilgan odamlar bu narsani nima deydi qilmaganlari yaxshi. Chunki davlat hali tekshirish davomida sizni yaxshilab tekshiradi. Demak, agar iqtisodiy holatdan tayyor bo'lmasangiz va hokazo bu narsalar kelib chiqadi baribir. Va oxir oqibatda siz o'sha haligi o'tmishni tekshirishga bo'lgan xarajatdan anaqa nima deydi kuyib qolasiz, u qaytarilmaydi. Demak shu rasxod tushib qolasiz demoqchiman. Shuning uchun yaxshilab o'ylab keyin harakat qilish kerak. Endi investitsiya orqali fuqarolikni yana bitta asosiy narsa gapirmoqchiman. Naturalizatsiyadan katta farqi bor.
bunaqa deb o'ylamaslik kerak. O'zi shu nima deydi? Chalkashlik ham shundan kelib chiqadi menimcha, chunki o'sha Yevropada yashaydigan yo chet elda yashaydigan, asosan g'arbiy davlatlarda yashaydigan insonlar biladi naturalizatsiya nima. Masalan, Yevropaning ko'pgina davlatlarida shunchaki qonunni buzmasdan turib, to'g'ri viza bilan yashasangiz, taxminan 5 yildan 10 yilgacha siz o'sha naturalizatsiya orqali fuqarolikka borishingiz mumkin. Ya'ni birinchi navbatda cheklanmagan vizani olasiz. Demak, masalan, student bo'lib bordingiz deylik u yoqqa. Studentlikni bitirdingiz, o'qishingizni, keyin ishga kirdingiz, ish vizasini oldingiz. Demak, mana shu ish vizasidan boshlanadi shotchik. 5 yildan 10 yilgacha taxminan orada siz cheklanmagan muddatda viza ham olishingiz mumkin. Masalan, Angliyada indefinite leave remain deyiladi. Yoki boshqa Yevropa davlatlarida permanent residency, masalan PR. Uni olganingizdan keyin ba'zi bir davlatlarda 3 yil, ba'zi bir davlatlarda o'sha olgan olishi bilan fuqarolikka topshirish imkoniyati bor. Demak, mana shu umumiy protsess yashash orqali, qonunni buzmasdan to'g'ri viza bilan yashash orqali olish protsessi, bu naturalizatsiya deyiladi. Biz aytayotgan investitsiya orqali fuqarolik, bu naturalizatsiya emas. Bu aynan o'z nomi bilan investitsiya orqali fuqarolik, ya'ni mana pul menga pasportni ber degan. Yevropa davlatlarining ko'pchiligida unaqa emas. Hozir Kiprda bor edi oldin, u ham birdaniga pasport berilmasdi. Hozir Kiprda shunaqa bo'lyapti, ular davlat fuqarolari bunga qarshi. Demak, adashmasam, hozir atmen qilingan bu narsa. Maltada va hokazo boshqa davlatlarda shunchaki golden visa degan narsalar bor, ya'ni investitsiya kiritasiz, oltin visa, ya'ni investitsiya kiritasiz, sizga yashashga huquq beradi. Bu pasport emas bu. Ya'ni haligi aytdim-ku, o'sha yashash huquqini beradi sizga. Demak, undan keyin anchagina yashaysiz. U ham borib qoladi, o'sha 5 yil, 6 yil, 7 yil, 8 yil deganda, masalan, o'sha davlatda bo'lsangiz, o'sha davlatda rezidenti, nalog to'lagansiz, ya'ni o'sha ko'rsat, isbotlab bersangiz, hech qanaqa finansiy muammolaringiz yo'qligini, demak, keyin sizga imkoniyat beriladi u yerda pasportga topshirishga. Mana bu naturalizatsiya. Shunaqa. Demak, hozirchalik investitsiya orqali fuqarolik olish, bu asosan o'sha Karib orollari tomonda bor. Endi boshqa joylarda ham bor, uni aniq qilsa bo'ladi, lekin ularni juda ham maslahat berilmaydi, chunki yana o'sha gapirilishi kerak bo'lgan narsa bu nalog. Ya'ni o'zi sarmoya orqali fuqarolikni oladigan odamlar ko'pchiligi bu puldor insonlarda, endi hali aytganimdek. Puldor, chet elda har xil korxonalari bor, onlayn bizneslari bor insonlar uchun nalog juda ham muhim. Buni o'ylab ko'rish kerak, do'stlar. Men juda ham ko'p gapirganman. Katta-katta davlatlarda, Yevropa davlatlarida, g'arbiy davlatlarda nalogingiz 50%gacha ko'tarilib ketishi mumkin. Ya'ni siz masalan 100 so'm topsangiz, 50 so'mini davlatga berishingiz kerak. Bu millionlab dollarni aytganimizda, masalan, bu katta pul bo'lib ketadi. Haligi Karib orollaridan o'sha ustunlik tomonlaridan bittasi shu. Ya'ni ular chet eldan topilayotgan pullarni soliqqa tortmaydi. Ya'ni masalan, sizning korxonalaringiz Xitoyda bo'lishi mumkin, Angliyada va hokazo boshqa davlatlarda bo'lishi mumkin. Yoki masalan, O'zbekistonda bo'lishi mumkin. Demak, pulingizni u yoqdan topasiz, yashashingiz masalan, nalog rezidenti, ya'ni soliq rezidenti o'sha haligida bo'lsangiz, Karib orollarining birortasida. Demak, siz xalqaro topayotgan summalaringizdan pul to'lamaysiz. Mana shu katta. Endi O'zbekistonda ham hozircha holat shunaqa. O'zbekistonda yashab turib, chet eldan topayotgan pullardan hozirchalik soliq olinmaydi. Hozirchalik degani, menimcha, keyinchalik borib o'zgaradi bu narsa. Bu vaqt masalasi va bu rivojlanish masalasi. Lekin farq shundaki, masalan, albatta O'zbekiston pasportini Karib orollaridagi pasport bilan solishtirsa, yer bilan osmoncha farqi bor. Karib orollarida masalan 160 dan yuqori davlatlarda vizasiz kirish imkoniyati bor va oson viza olish imkoniyati ham bor. Masalan, u pasportlar bilan rivojlangan davlatlarga vizaga topshirganingizda sizga bir qanaqadir potensial immigrant sifatida qaramaydi. Chunki u yoqda ko'rinadi o'zi. Bu odam investitsiya orqali fuqarolik olgan. Demak, buni finansiy hech qanaqa muammosi yo'q. Bu katta plus, juda ham katta plus. O'zi aslida o'sha 170 ta davlat ichida o'ylashingiz mumkin bo'lgan hamma rivojlangan davlatlar bor. Lekin endi masalan Kanada yoki Amerikaga baribir viza talab qilinadi. Ya'ni ba'zi bir yana boshqa davlatlarga
asosan Yevropadan tashqari, chunki Yevropani hamma 99% hamma davlati kiritilgan vizasiz kategoriyaga. Lekin ba'zi o'sha talab qilgan davlatlarga vizaga topshirganingizda siz oson viza olasiz, chem O'zbekiston, Qozog'iston yoki boshqa davlat fuqarolaridan ko'ra. Mana shunaqa. O'ylaymanki, bu video ko'pgina savollarga javob berdi. Demak, savollar bo'lsa bemalol kommentariyda qoldiringlar. E-maillarga javob bera olmayapman oxirgi kunlarda. Buning uchun uzr, chunki juda ham band bo'lib ketdim ishlar bilan. Lekin imkon qadar javob berishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa, demak, share qilinglar, do'stingiz bilan bo'lishingiz mumkin yoki like bosing, chunki ko'pchilik, men hozir anaqa statistikasini ko'rsam, kanalni ko'pchilik kanalga obuna ham bo'lmagan. Demak, obuna bo'lganingiz bizga bir qanaqadir motivatsiya beradi va ko'proq videolar qilishga undaydi. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bu bizga anaqa qanaqadir aytganimda oldinga undaydi. Ko'proq video qilishga like bosing va keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.